Har doim bayramda shunaqa tilla sovg'a qiladilar. Komplekt. Chiroyliligini qani bir ko'raychi. Mamasini o'tgan bayramda sovg'a qiluvdilar. Senga mazzada. Ha, menga mazza, Xudoga shukur. O'zingda nima gap? Uydagilaring yaxshimi? Noto'g'ri savol berib qo'ydimmi? Eski hammom eski to's. Birim ikki bo'lsin deb tinmay yugurganim yugurgan. Ko'rasan a harakatlarimni. Uyda o'tirolmayman. Hali unga yuguraman, hali bunga yuguraman. Mayli, noshukur bo'lma unaqa. Ering oshpaz bo'lsa, katta oshpaz bo'lsa uni ustiga. Voy, qanaqa katta oshpaz? Erimga o'xshab san ham noshukur bo'lma demagin. Erimdan nuqul shu gapni eshitaman o'zi. Oshpaz deganding-ku. Ha, endi oshpazda, bir choyxonada. Mayli. Nima bo'lsa ham halol mehnat qilyapti. Uni ustiga ovqatni sendan ko'ra yaxshiroq qilsa kerakda, shuncha oshpaz.